O'zbekiston! Chempion! O'zbekiston! Chempion! O'zbekiston! Chempion! Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam do'sti, sborni молодёжь, старший юноши, младший юноши Узбекистан, терма джамуасы, пласла боксчилар келген. Бүгін финал, хозы, зор-зор-зор кадрлар көрсөтөлөт. Кармысың кеттик. Сборный Узбекистан, вот как они выступали? Ну, я, во-первых, я хочу сказать, что школа бокса в Узбекистане всегда была и есть очень сильная. Последняя Олимпиада, две олимпийские медали. Я думаю, что у вас есть на кого равняться. Ребята очень подготовленные приехали. Тем более, что турнир получился благодаря вам в том числе очень насыщенным. Спасибо большое. Приглашаем вас в следующем году приезжать к нам снова. Спасибо. Приезжайте. За такой турнир очень рады наши Я спортсмены. Надеюсь, призы, все понравилось. Да, да, очень. Все красиво организовано на высшем уровне. Очень рады. Да. Будем спасибо. Стараться и дальше. Так, спасибо большое. Хаваскор боксчиларымыз Россияның Санкт-Петербург шахрыда 11-ші мұратаба тәшкіл етілген супер вазын тайфасты сабық жақан чемпионы Николай Валуев қалқара турнирді іштірак етіп қайтышты. Мұсабақыда 7-ті мамлекетнің 300 нафарге яқын үмедлі чарым қолқап ұсталары өз имканатларыны имтихандан өткізішті. Хонарлисы вакиларымыз адаттегедек ұшбу қалқара турнирден қам медаллар жамламасы білен қайтышты. Olimpiya o'yinlari jahon va Osiyo chempionatlarida tengsiz deya e'tirof etilib, minglab o'smirlar qalbida bu turga bo'lgan havasni uyg'ota olgan bokschilarimizning o'rinbosarlari ham bugungi kunda dunyo arenalarida bo'y ko'rsatishmoqda. 19-23 fevral kunlari Rossiyaning Sankt-Peterburg shahri mezbonlik qilgan an'anaviy xalqaro turnirda ham umidli bokschilarimiz o'z so'zlarini aytishdi. O'smirlar terma jamoamiz a'zolarining 18 nafaridan jami 14-tasi turli probali medallarga ega chiqishdi. Jumladan o'z vazirlarida Javohir Umataliyev, Shahboz Hamidullayevlar barcha raqiblarini yenggan holda turnirning oltin medallarini qo'lga kiritishgan bo'lsalar, Davron Rahmonov va Jasur Yo'ldoshevlar Shohsuponning 2-chi pog'onasiga joylashdi. Yana 10 nafar yosh bokschilarimiz bronza medallarga munosib ko'rildi. Kecha tunda sportchilarimiz yurtimizga qaytib kelishdi. Juda kuchli turnir bo'ldi. Uni bosh murabbiy ham har kun kelib, bitta-bitta bo'yini ko'rib, eng kuchlilarni o'zbekistonliklar bilan qo'yib, и бойны битта-битта көріп, тәжірибе жүде қатты болды. Мұсабақа яхшы өтті, көп дәулетлерден іштіракшылар келді. Рақымларым күшіре шықты. Финалда Санкт-Петербургтегі болады. Қиын болды, лекен үйттім рақымын. O'smirlar terma jamoamiz endi bir oz tanaffusdan so'ng bo'lajak musobaqalarga tayyorgarlikni boshlashadi. Xususan yosh bokschilarimiz ilk marotaba Osiyo chempionatida ringga ko'tarilishadi. Umid qilamizki, o'smirlarimiz ushbu musobaqada ham munosib ishtirok etib, o'zbek boks maktabining mavqeini yanada ko'tarishga hissa qo'shishadi. Assalomu alaykum, yana bir marta tanishtirib o'ting o'zingizni. Men Akmal Hasanov, Respublika Olimpiya zaxiralari kollejda, O'zbekiston Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida murabbiy boks bo'limidan murabbiy bo'lib ishlayman. Mana Sankt-Peterburg shahriga 18 ta boksyor shogirdlarimizni olib keldik. 18 tadan 14 tasi finalga chiqdi, 14 tadan 4 tasi finalga chiqdi. 4 tadan 2 ta chempion, 2 ta ikkinchi o'rin bo'ldi. Yaxshi yomon emas shogirdlarimizga, o'zimizni shogirdlarga ancha bu bizga foyda bo'ldi. Opt bo'ldi. Opt bo'ldi, foyda bo'ldi. Rossiyaning 1-chi, 2-chi nomer zbornik komandasi ham qatnashdi bu musobaqada. Xudo xolasa, endi jahon chempionat olimpiadaga mana shu sekin-sekin mana shundan o'tib borib, 2024-yil olimpiadaga. Bu yoshlarimiz bo'lajak olimpiada jahon chempionlari, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana shunda 2024-yilda shularning ichidan kamida 5 tasi olimpiadaga boradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. O'zingizcha nima deb o'ylaysiz, mana O'zbekiston sporti aynan boks bo'yicha saviya qanday? Mana berga keldinglar. Juda kuchli. Juda kuchli. O'zbekiston boksi hozir dunyoda birinchi o'rinda turibdi. Har sportda, bitta boksdan tashqari har birta sport hozir O'zbekistonda juda kuchli, rivojlangan. Bunga prezidentimizga rahmat, boks federatsiyasiga rahmat, Olimpiya qo'mitasiga rahmat, shuncha bizga qo'llab-quvvatlaganiga. Mana xudo xolasa yorug' yuzda qaytamiz. Bundan ham yaxshi natija bo'lishi mumkin endi. Hakamlar ozgina ana bo'ldi. Mayli, shungisiga ham shukr. 2 ta chempion, 2 ta 2, 10 ta 3 bo'ldi. Yomon emas natija. Nima bo'lgan taqdirda ham biz uchun sizlar chempionsizlar. Rahmat, mana shunchalik kelib bizni xursand qildinglar. O'ylaymanki, bu yoshlarimiz kelajakda bularga opt bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb niyat qilamiz. Rahmat sizlarga ham shunchaki bizga podeshka bo'lib, dalda bo'ldilaring. Kattakon rahmat. Kamchiliklar bo'lmadimi? Sankt-Peterburgda musob.
Qo'limizdan kelguncha endi biz borini qila oldik dedik-ku. Hammasi yaxshi, mazza qildik. Rahmat sizlarga. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Rahmat. Рахмонов Давран, Jasur. Boksga necha yildan beri? 3 yil. Kirib kelishga nima sabab bo'ldi? Sanjarda. Sanjar majbur bo'lib keldimi? Yo'q, xohish bilan. Molodets. Davay, sizlarga omad. Zo'r bo'ladi odammas. Qarang, Timur, Sankt-Peterburgdan nimalar dedi, ashushenalar qani? Sankt-Peterburg yo'qdimi? Ha, albatta, rasmiy chiroyli ekan. Xursand bo'ldim, mazza qilib aylanib yuribmiz. Turnir qanday? Turnir. Turnir juda ham zo'r, yaxshi tashkil. Sizlar hammasi Kamchiliklar qanaqa bo'ldi sizda? Mana masalan, kamchilik kutilmadi, rahmat. Hammasi so'xda oshdi. Yaxshi qildinglar, hammasi yaxshi bo'ldi. Endi niyatlar qanaqa? Niyat endi xudo xolisa shu, yaqinda O'zbekiston chempionati, O'zbekiston chempionatidan keyin xudo xolisa Osiyo chempionati bo'ladi, o'sha yerda bo'lasiz. Xatoliklar bo'ldimi, yo'qmi o'zingiz mana kelib turnirda qatnashdingiz, to'g'rimi? Xatoliklar o'zingiz tarafdan. Endi hammada baribir xato bo'ladi. O'shaning ustidan endi ishlab xudo xolisa yana keyingi musobaqada chempion bo'lishga harakat qilamiz. Xudo xolisa. Sizga omad. Mayli, sog' bo'ling. Qayerdansiz? Ha? Namangan viloyatidan. Namangandan. Vesiz qanaqa? 68. Birinchi o'rinni olishmi, qiyin bo'limi yo'qmi? Ha, endi ana. Hamchalik qiyin emas, ha? Ha? Bo'ladi-ham. Maldes, maldes. Keyingi orzular qanaqa, niyatlar qanaqa? Keyingi orzular Osiyo chempion bo'lish. Xudo xolasa. Olimpiada chempion bo'lib O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'taringlar. Men buni o'maymiz aka, bu o't qadrdan chuqur emas. Chuqur emas. O'zbekiston chempion! O'zbekiston chempion! O'zbekiston chempion! Красавчики. Yes.